Yugurib kelyapsizmi? Kommentariyamni yozaman deb yugurib kelyapsizmi? Bu xotin nima yerkan deyapsizmi? O'zim yaxshi ko'radigan o'zbegimni eng zo'r yog'liqqina, go'shtligini hasiplardan qo'ymasin. Bismillahir rohmanir rohim. Yog'liqqina домашний patirlar qilar ekanlar. Taglarini qarang, kisir kisirligi yetib boryapti. Qarang yong'og'ini. Ichlari yong'oqli patir. Toza sariyog'ga qilinadigan yog'liqqina patir bilan voh voh. Qarang, pomidorlar bilan. Voh. Ichlarini qarang. Yog'liqqina. Bodringlar bilan zo'r ketadi-yu. Oh oh. O'rtasini qarang, yong'og'ini. Burungi buvijonlarimiz yeydigan patir bor-ku, o'shanga o'xsharkan. Pomidorlarni tuzlab, achchuvlar bilan. Mana bunaqangi zavarnoylariga necha? Qarang, kulchataga o'xshaydi xuddi. Bismillah, muzdekkina bo'lib turibdi. Qaranglar. Muzdek zo'r ketdi lekin. Kremlar bilan ko'p ekan. Mazzami? Kommentariyaga kirib ketdingizmi har doimgidek? Kommentariyam videolarimdan ham qiziq. Buni o'zim ham bilaman. Eng muhimi nimaligini bilasizmi? Men честный отзыв beraman. Eng yaxshi narsalarni sizga ilinaman. Sog' bo'ling asalim.